Shu belgi nov ekanligini va har bir narsasi novni bildirishini to'liqada birinchi kommentariyada yozgan odamman. Garri Potterdan inoshi daftarimizni yo bo'lmasa xohlasalar Garri Potterni birinchi частini kitobini sovg'a etamiz. Bu dunyoda o'lib bo'lmaydi kitobga qarab. O'rtoqlar, Hazar Оптом bahoda sotib o'tirgan do'kon endi Darita Оптом bozor universal ichida ochildi. Bu yerdan sizlar xohlagan turdagi kitoblaringizni оптом baholarda sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Yosh bolalar uchun ertak kitoblar deysizlarmi, abituriyentlar uchun test kitoblar deysizlarmi, lug'atlar deysizlarmi, badiiy asarlar deysizlarmi, keyin daftarlar, ruchkalar, kanselyariya tovarlari, keyin ruxsat etilgan diniy kitoblar, bularni hammasini ish qilib kitobda ham vaqtda ko'zingizda nov keladi bo'lsa, hammasini aynan o'sha do'kondan sotib olishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Siz nima oldingiz? Qalam, ruchka, o'quv qurollari. Ha, maktabga tayyorgarlik. Demak, bolalaringiz maktabga boradigan bo'lsa, bu yerda kitobdan tashqari maktab uchun kerak bo'lgan hamma narsani shu yerdan topsangiz bo'ladi. Baholanchi ekan. Arzon ekan. Qimmat emasmi? Yo'q, qaraganda arzon ekan. Ajoyib, mana bosganlar qaraganda arzon ekan deydilar. Yana bir zo'r yer, o'rtoqlar, qaranglar. Nura Books'dan 3 dona kitob sotib oladi bo'lsangiz, shunday telefon urasiz, uyingizga бесплатно доставка qilib berib ketadi. Siz oxirgi marta nov kitob o'qidingiz, buni ham kommentariyada yozib qoldiring. Demak, do'konimizni manzili Darita Universalning ichida 7-do'kon Nura Books. Do'konimizning telefon nomerlari, Instagram akkauntlarini qoldirib qo'yamiz. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Hammangizni Darita Оптом bozorida kutib qolamiz. Darita Оптом bozori bilan vaqtingizdan, pulingizdan tezang.